Assalamu alaykum, hurmatli kuzatuvchilarimiz. Bag'at aka-uka avtosavdo kanalining obunachilar, aziz yurtdoshlar, bugun 17-oktyabr 2025-yil. Navbatdagi savdomiz 2023-yilda ishlab chiqarilgan mexanika korobka Gentra'miz bo'ldi. Avtomobilimiz 9000 km yurib turadi, yumshoq pollar qo'yilgan benzinda. Mashinamizni yangiliklangan Munisbek og'amizga 150 million so'm naqd pul berdik. Ag'a, savdodan rozimisiz? Razımız. Isteklar bo'lsa. Bag'at aka-uka avtosavdoga kelinglar. Bahalar normalni. Şu aylanıp gördük. Şuradan şu maşını bize yaktı. Aldık. Rahmet, işleriniz zahmet. Katta rahmat sizga. Savdolarınız İşonch bo'lsin. uchun tanlov uchun. Bizlar bundan ham yaxshi mashinalarni berib o'tiradi. Do'stlar, kuzatamiz, sotgan mashinamiz 2023-yilda ishlab chiqarilgan Gentra'miz 9000 km yurib turadi, yumshoq pollar qo'yilgan, tayyor holatda, kraskasi 100% родной. Mashinamiz benzinda do'stlar, yangi harakaga ketdi, naqd puli 150 million so'm bo'ldi. Kelaverasizlar do'stlar, shunday zo'r sanalarda mashinalarni savdo qilib beraveramiz. Sizlardan shunday sotiladigan mashinalarınız bo'lsa, bemalol kelishlaringizni tavsiya qilamiz. Kelishsak naqd olamiz, kelishmasak sotib berish variantlari bor. Hamma ishlaringiz kelsangiz salonimizdan bitadi. Rahmat, kuzatib boruvchi obunachilarim.